Bu tandırda endigine çıkan non. Masa. Bu salonda endigine çıkan maşina. Masa. Bu ise yangi kurup bitkazilgan podkluç Evrokotej. Bektemir tumani ekotida 8 ta Evrokotejimiz sotuvga chiqdi. Bulardan 3 tasi eksotikka, 4 xonali. Narxi 89 ming dollar. Avtomatik darvozalari bor, plus holga ega xonadonlarimiz esa 105 mingdan. Bu esa kontejlarimizning orasidagi eng kattasi 2-3 sotixga ega, 4 xona plus holga ega. Narxi 120 ming dollar. Barchamizga mana shunday go'zal uylar nasib qilsin. Mana shu videoga like bosib, hovli qidirib yurgan yaqiningizga jo'natib qo'ying.